Muhokama qilib changing do'stim. Ortingdan chaynalib qolib ketsinlar. Tenglashib o'tilma sen pastlar bilan. Natijangni ko'rib yonib ketsinlar. It bilan tenglashib o'tirsang agar, aytgin sen itlardan ne farqing qolar. Sen parvo qilmagin, e'tibor qilmagin. Zo'r bo'lsang gapirgan uyalib qolar. Yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, yonib ketsinlar. Natijangni ko'rib yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, yonib ketsinlar, yonib ketsinlar. Natijangni ko'rib yonib ketsinlar.